Taylab qilyapsizmi? Nima? Meni vijdon azobida o'ldirmoqchimisiz? Sen o'lmaysan, Lola. Sen o'ldirasan. Men sendan faqat shu yerda jon saqlab qolishim mumkin. Ozodlikda emas. Rustam aka, iltimos bunday qilmang. Men bir qarorga keldim, Lola. Xursand bo'lsang-chi. Men sen uchun qamoqda o'tirishga rozi bo'lyapman. Har kim ham bunday qahramonlik qila olmaydi, men senga aytsam. Agar gaping tugagan bo'lsa, men ketishim kerak. To'xtang. Xo'sh. Nima qilsam bu yerdan chiqishga rozi bo'lasiz? Ayting. Nima qilsam bu yerdan chiqasiz? Men hammasiga tayyorman. Men sizsiz yasha olmayman. Agar sen men o'rningga kelib o'tirsang. Nima? Qamoqda demoqchimisiz? Siz meni shu yerga kelishimni istayapsizmi? Aslida seni joying mana shu yer. Senga o'xshaganlarni joyi mana shu yerda. Bu yerdagilarning yarmi begunoh. Ularning hammasi sendekalarning kasriga. Mana shu yerda o'tiribdi. Tillari ojiz. Qo'llari kalta. Tillari bor, lekin gapira olmaydigan insonlar. Senlarga o'xshaganlardan qo'rqishadi. Halola, aybsiz qamalgan faqat men emas. Shuning uchun vijdoning qiynalmasin. O'zing bilgancha yasha. Aslida o'sha ozodlik mahkumlikdan ham og'ir jazo. Endi ket. Bu yerga boshqa qaytib kelma. To'xtang. Mayli. Men aybimni o'z bo'ynimga olaman. 3 kundan keyin bo'ladigan o'sha sudda aybimga iqror bo'laman. Tan olaman. Lekin siz baribir u bilan birga bo'la olmaysiz. Ha, Rustam aka. Siz endi Durdona bilan birga bo'la olmaysiz. Chunki u tushunmadim. U endi yo'q. Tushunyapsizmi? Durdona endi yo'q. Nima deding? Ha, endi Durdona yo'q. Durdona nima qilding? Gapir. Gapir deyapman senga. Lola, qasirlashma men bilan Durdonani nima qilding? O'zing bosing. Javob ber. O'zing bosing.
Unga nima qilding? Lola ayt dedim. Agar unga bir narsa bo'lsa, javob berasan. Javob berasan. Alo. Alo. Kim bu? Bu men, Sardorman. Eshitaman, Sardor aka. Meni oldimga kelib ketasizmi? Ha, ha. Boraman. Hozir yetib boraman. Ha. Aha. Qol. Keling, o'tiring. Yaxshimisiz? O'sha kuni uyga kelayotgandim. Qo'limda bir sumka pul bilan otangizning hujjatlari bor edi. Keyin ularni olib uyga kirdim. Men uyda bir qiz kutib turgandi. U bilan bir restoranda tanishib qolgandik. Keyin munosabatlarimiz yaxshilashib ketdi. Uni uyga olib keldim. Sekin-asta u meni xotinimdek bo'lib qoldi. Har kuni meni kutib olardi. Kuzatib qo'yardi. O'sha kuni u menga qo'ng'iroq qilib, qachon kelishimni so'radi. Men unga yo'ldaligim aytdim. Keyin esa uni tezroq ko'rishga shoshildim. Uyga kirib qarasam, u ro'paramda turibdi. Lekin ranglari oqargan. Uy esa suv quygandek jimjit edi. Shunda kimdir ortimda turganini sezdim. Orqamga o'girilib qarasam, bunda orqamga o'girilib qarashimni bilaman. Kimdir qornimga pichoq urdi. Ko'zim tinib yiqilib tushdim. Hammasini tushundim. Keyin u pullarni olib qochib ketdi. Men esa yerga ag'anadim. Shundan keyin men uni qaytib ko'rmadim. U ham jinoyatchini yuzini ko'rgandi. Uni ismi Go'zal. Men sizga uni rasmi bilan telefon raqamini tashab qo'yaman. Ammo uni topishingiz dargumon. Chunki u qo'rqib bekinib yurgan bo'lishi ham mumkin. Lekin agar uni uchratib qolsangiz, meni tirikligimni omon qolganimni unga aytib qo'ying. Agar uni guvohlik berishga ko'ndira olsangiz, akangizni qutqara olishingiz mumkin. Bu endi o'zingizga bog'liq. Men sizga boshqa yordam bera olmayman. Uzr. Endi nima qilamiz dadasi? Hammasi oydinlashganda, endi ishimiz yengil bo'ldi deganimizda. Axir Rustamni endi chiqarishadi deganda, nimaga yana sudda surishadi? Bilmayman onasi, bilmayman. Asosiysi jinoyatchi topildi-ku. Bu yog'iga kutishdan boshqa choramiz yo'q. Dadasi, meni ko'nglim negadir notinch. Qo'rqayapman dadasi. Qo'rqayapman. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. O'g'lingni chiqarishadi. O'g'lingni albatta qo'yib yuborishadi. Mumkinmi? Keling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Marhamat. Men Qodirman. Ha, tanidim. Biz
Nuriddinovani qidiruvga berganmiz. Qidiruv boshlangan. Lekin haligacha u haqida yangilik yo'q. Lekin yangilik bo'lishi bilan biz sizlarga xabar beramiz. Men uni ijtimoiy tarmoqlar orqali ham tarqatmoqchi edim. Agar ko'rgan bilganlar bo'lsa, xabar berishadi. Ha, ha. Men hozir sizga uni surati tushirilgan e'lonni beraman. Endi shuni siz ham tarqating. Hozir bilasiz, internetda guruhlar ko'p. Ko'rgan bilganlar hammasi sizga xabar berishadi. Xo'p. Biz ham qo'ldan kelgan hamma ishni qilamiz. Chegara postlari, vokzal, xullas, O'zbekistonga kirib chiqish yo'llari hammasini o'zimiz nazoratga olamiz. Xo'p. Xavotir olmang. Singlingiz albatta topiladi. Xudo xohlasa. Mayli. Rahmat sizga. Mayli, sog' bo'ling. Mayli. Yana xabarlashamiz. Xo'p, mayli, sog' bo'ling. O'g'ling qayerda? Ishi bor ekan, ko'chaga chiqib ketdi. Kelin. Endi biz ham qishloqqa qaytsak. Otangizni ham 3 kunliklari o'tdi. Agar siz yana qolaman desangiz, mayli. Qodir bilan yana ozroq shu yerda bo'linglar. Keldi-ketdi bo'lib turadi. Lekin biz oyijoningiz bilan qishloqqa qaytaylik. Ha. Kichkinada xabar olish kerak. Uni o'qishi nima bo'ldi ekan? Yana boshqa ishlarimiz ham bor. Endi musulmonchilikda ham aza 3 kun deyilgan. O'zingizni qo'lga oling. Xudoning irodasi. Siz ham ko'p kuyunmang. Agar xohlasangiz, adajoningiz bilan birga, men bilan birga qishloqqa boring. Ozgina o'zingizga kelib oling. Keyin yana o'g'lim bilan qaytib kelasiz. Mayli. O'ling kesinchi. Yana bir maslahatlashib ko'ramiz. Mayli. Agar Durdonaning taqdiriga qiziqayotgan bo'lsangiz, men aytgan ishga rozi bo'lasiz. Keldingizmi? Nima gap? Qayerda edingiz? Sardorni ko'rib keldim.
Oyjon, qishloqqa qaytamiz deyaptilar. Qayoqqa? Qishloqqa. Qishloqqa? Sizlar xohlasanglar qolinglar, lekin biz qaytishimiz kerak deb aytdilar. Qodir aka. Nima qilamiz? Yana qishloqqa qaytamizmi? Nega so'rayapsan? Balki shaharda qolarmiz, Qodir aka. Dadam uyini nomizga o'tkazib, o'sha uyda kiyovim bilan qizim birga baxtli yashasin deb vasiyat qilib ketibdilar. Shunga endi shaharda qolsagan bo'lar deb o'ylagandim. Axir shuncha uy bo'la turib, yana qishloqqa qaytamizmi? Keyin ukalarim ham o'qishlari bor. Qishloqdagi uy bo'lsa, Durdonaniki. Shunga o'ylanib turgandim. Mayli. O'ylab ko'raychi. Bir gap bo'lar. Men oldin ular bilan gaplashib ko'ray. Xo'p. Hormasınlar. Assalamu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qani marhamat. Hali bir sayrat boring. Ha, bo'ladi. Kiringlar qani. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Va alaykum assalom. Keldingmi, bolam? Ha. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Durdonadan xabar bormi? Yo'q. İçki işler bo'limiga borib keldim. Qidiruvga berishdi. Lekin hali ham daragi yo'q. Voy, o'lmasam. Nima bo'ldi ekan bu qizga, a? Balki odam savdosiga qo'shilib qoldimikin? Nimalar deyapsan? Ha? Qanaqa odam savdosi? Kap-katta qiz-ku. Ha, unda qayerga ketgan bo'lishi mumkin? Yo bu yoqqa ketsa aytib ketardi. Yoki telefon qilardi, xat yozardi. Kim bilsin. Lekin ko'nglim sezib turdi. Keladi. Ilohim. Topilib qolar. Qishloqqa qaytamiz deyotgan ekansizlar. Kelin aytdimi? Ha. Bu yerda ham nima qilamiz endi, o'g'lim? Ketsak bo'lardi. Mayli kuya, lekin Iroda shaharda qolsak bo'ladimi degandi. Hovlidami? Ha, o'sha uyda. Bilmadim endi. O'g'lim, baribir noqulayda. Ha. Uy qaynatayniki bo'lgan ekan. Ha. Endi biz borib tursak, har xil gap so'z bo'lmasin. Keta qolaylik. Qo'y, biz qishloqqa ketaveramiz. Ha. İstasanglar, mayli. O'zingizlar o'sha uyga borib turaverasizlar. Durdona kelsa ham biz xabardor bo'lib turishimiz kerak. Hozir biz ketsak, uyda kim qoladi? To'g'ri. Unda hozircha biz 1-2 kun shu yerda turib turaylik. Keyin bir gap bo'lar. Mayli. Shoshayotgan joyimiz yo'q. Ha.
Keldi ketdi biroz tinsin. Qudan chirog'ini ham biroz yoqib turaylik. Ha. Keyin yana o'ylashib ko'ramiz o'g'lim. Ha, mayli. Aniq odamingiz bormi? Ha, o'zim yo'q, ikki marta o'tirib chiqqan. Ishonchli odamlarim bor. Ishqilib uni qo'liga borib tushadimi? Ha, xavotir olmang. Uni qo'liga yetkazamiz. Ehtiyot bo'ling. Tag'in misi chiqib qolmasin. Ko'ngling xotirjam bo'lsin. Xavotir olmang. Bajaramiz. Sud qachon ekan? Ertadan keyin. Men Rustam aka bilan bir ko'rishib gaplashmoqchi edim. Balki foydasi tegib qolar. Nima deb o'ylaysiz, Shabnam? Menimchalik foydasi yo'q. Ular baribir sizga hech narsa demaydilar. Nimaga? Chunki oyim bilan dadam har kuni xudoni zorini qilishyapti. Indamayaptilar. Sizga nima ham derdilar? Endi chiqmagan jondan umid. Balki foydam tegib qolar. Shunga bilmadim. Bo'pti, siz qaytoring. Men do'kon kirib chiqishim kerak. Xo'p, mayli. Bo'pti, yaxshi boring. Alo. Alo. İş bitti. Nima? İş bitti deyman. Aniq mı? İshonmasangiz qo'ng'iroq qilib so'rab ko'ring. Rahmat. Oldingizga borsam bo'ladimi? Nimaga? Pulni olganim. Kelsangiz bolalarga aytaman, berib yuborishadi. Assalomu alaykum, Rustam aka. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Yaxshimisiz. Qani o'tir. O'zingiz yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Ha, bo'ladi. Nima gap? Tinchmi? Tinchlik. Bir xabar olib ketay deb kelgandim. Yaxshi. Dadam qalaylar? Uyga borib turibsanmi, xabar olib turibsanmi? Xabar olib turibman. Kecha Hamdam aka bilan ko'rishgandim. Ertadan keyin sudingiz ekan. Ha, shunaqa. Ertadan keyin suv tukam. Men qara. Ha. Menga bir yordaming kerak ukam. Bo'ldi, xo'p. Yangi yo'lga borasan. U yerdan Durdona degan qizni izlab topasan. Keyin unga mana buni berib qo'yasan. Bu yerda aniq manzili ham yozilgan. Tushundingmi? Agar uni topa olmasang, qaytib kelib zudlik bilan menga xabar berasan. Kelishdingmi? Xo'p. Bo'ldi. Gap shundaki, uni hayoti xavf ostida bo'lishi ham mumkin. Hattoki u hozir yo'q bo'lishi ham mumkin. Yo'q. Ha. O'shanga bajar. Ha, aytgancha Rustam aka. Bu Durdona degan qiz oldin ishxonangizda ishlab bo'shab ketgan qiz emasmi? Ha, o'sha. Ha. Bir ikki marta ishxonangizga borganda ko'rgandim, eslaganday bo'ldim. Agar o'sha bo'lsa. Agar o'sha bo'ladigan bo'lsa, kecha Telegramda bir xabar o'qigandim. Xo'sh, qanaqa xabar? Kecha Telegramdan keluvdi. Rasm yopishtirilib, tagida qidirilmoqda degan xabar keluvdi. Uni ham oti Durdona edi lekin. Aniqmi? Adashmayapsanmi? Yaxshilab qaradingmi rasmiga? Men adashmasam, o'sha qiz. Shu qizni ko'rganman. Lola. Lola. Mana oling. Oldik, oldik.
Tinchlik bo'lsin. Bu dema hali toy kelmadimi? Yetib kelaman degandi. Yo'lga chiqqandir. Abir bugun toy uchrarkanmizda. Ha, undan oldin siz o'zingiz tushib qolmasangiz bo'ldi. O'tgan safarga o'xshab, ha? O'tgan safar g'urronlik qildilaring. Bo'lsa hammanglarni cho'ntagilarni qo'qib yubordim. O'zing fast qilgan bo'lsang. Birov seni qo'lingni ko'rdimi? O'ysangizchi, hammanglar yolg'onchisizlar. Shuning uchun aytaman-da. Suvara o'ynolmaydigan odam oldimga yaqinlashmasin. O'yinni chidaganga chiqargan-a? Guruchi qachon solay? Salandar keldimi? Kelaman degandi, hozir. To'xtang. Qo'ng'iroqlichi. Alo. Damantoy akasi. Kelyapsizmi? Damlayapmiz, damlayapmiz. Faqat siz yo'qsiz-da akasi. Kelavering, kelavering. Hop, hop. Kelib qopti. Bo'lmasa oshni damlavering, oshpaz aka. Xo'p. Xo'p. Endi yana bitta olsak-a. Kim kerak sanga? Qodir aka? Akmal akam hali ham kelmadilarmi? Bilmadim. Uyda emasmidi? To'xtang, to'xtang, iltimos, o'ldirmang. Nima deysan? Hech. Sendaka mijg'ov qurbon bo'lmagan. Sud hukm qiladi. Sudlanuvchi Isroilov Rustam Hamdamovich, unga qo'yilgan ayblov O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksining 276-modda.